Assalomu alaykum. Mana bugun 2-aprel. Ayrim dalalarimiz hovlidagi qiyg'os gulladi. Ularga mana asalarlar kelib qo'nmoqda. Toshkent shahrida bir necha kunlar mobaynida surunkali yomg'ir Abi hayat yağdı. Mana endi quyosh charaqlab chiqib, daraxtlarimizni ayrimlari mana ko'k sulton dedi. O'sha qiyg'os gulladi. Hamda giloslarimiz ham gulladi. Quyoshni sog'ingan nabiralarim hovliga chiqib Mana hovlidagi qum uyumi üstüde mazza qilib o'ynashmoqda. Mana men hovlini ko'rishimiz mumkin. Tomimizda ikkita bo'lsa ham quyosh batareyasi bor. Quyosh chiqqanda xursand bo'lamiz. Mana bu yerda hovlimizda anjir daraxti o'ntacha bor. Bularning endi barglari onda-sonda mevalari ham bo'rtib turibdi. Keyin mana giloslar qiyg'os gulladi. Kecha ular gullashni boshlagandi. Mana bugun juda chiroyli bo'lib mana bir nechta daraxtlarimiz va bu xursandchilikdan asalarlar yaqin o'rtada asalari borligini bilmayman lekin mana shu gullar hidini sezib gullarni qidirib kepti va sigirimiz ham uzoqdan ko'rdi shekilli sigir qo'ylarimiz bor bu jonivorlar hayvon deymiz lekin ularni aqli hayvonlardan biroz Artık çarak yani uzun barligini maqlayapti u bizga sut beradi buzoq tug'ib beradi endi mana bu yerda Zafarbek va Abdurahim o'ynayotgan joyi mana shu daraxtlarni gullarini miriqib turli tomondan tomosha qilish mumkin. Unda bu daraxtlarni shoxlarini, ularni o'sganlarini mana bu yerda olma, beha daraxtlarini barq chiqazganini ko'rishimiz mumkin. Bu yil o'rik daraxtlarini ba'zilari juda vaqtli martni boshlarida gulladi lekin ular ayni gullagan paytda yomg'ir quydi va hozircha daraxt o'riklarimizning gullari ham barglari ham ko'rinmaydi endi hovlimizda faqat sigir emas sigirning bolasi ham bor u ham o'zi borligini ko'rsatmoqda mana endi daraxtlarimizni gullaganini boshqa tomondan olganimizda mana shu 1996-yilda ko'chib kelgan hovlimizga xotinim Zeboxon va o'g'lim Askari harakat qilishib bir ikki qavatli bino qurishdi shunday qurishdi u binoni yuqorisida ham kitoblar qo'ysa bo'ladigan narsalar qo'ysa bo'ladigan joy bo'ldi. Umuman O'zbekistonga bahor kilib kelmoqda. Fevral oyida Alisher Navoiy, Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludini keng nishonlandi. Hatto xalqaro miqyosda qo'shnimiz Pokiston
İslam Respublikası paytaxtı İslamabad'da ham Zahiriddin Muhammad Babur hayatı ve faaliyeti Özbekistan-Pakistan dostluğu ramzi deyildi. Bunun juda katta manası var. Bultur ham ular Babur tavalludini xalqaro miqyosda nishonlashgan ekanlar. Bu yil Navroz nishonlandi ve Navrozdan keyin O'zlikka yo'l degan O'zbekiston televideniyasi 2 soatga yaqin Mirzo Ulug'bekka bag'ishlangan ko'rsatuv qilishdi. Lekin bu yana ham kengroq, ko'proq ko'rsatuv bo'lsa yaxshi bo'lardi. Umuman mana bizning hovlimiz endi qarorga muhtoj mana Zafarbek xursand bo'lyapti. Ana u yoqda ukasi doda. Okad o'tdi. Oy. Bu. Nabiralarim ovladi. Umuman o'riklarimizni ham ba'zi shoxlarida barglar chiqa boshlashibdi. Endi bu yil vahli gullagan o'riklardan kamroq meva yemiz. Uni evaziga mana boshqa daraxtlari guli ko'p. Umuman bugun tabarruk Ramazon oyi boshlandi. Mana shu oy har birimizga, yurtimizga hayru baraka olib kelsin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.